Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Frenki. Yaxshi, zo'rmisizlar, yaxshimisizlar, obunachilar. Bugungi videoda juda qiziq bo'ladi. Choy hamma narsani olinglar. Bugungi video qiziq bo'ladi. Ana shuning uchun ham hamma narsani olinglar. Bugungi video temasini aytsam, tema bugun juda qiziq bo'ladi. O'shaning uchun ham aytsam, agar videoda qiziqligi bu. Man o'sha paytda mayoq quruvdim, bilasizlarmi? Bilmaysizlar, chunki ko'rmagansizlar. Bu videoni chiqarmaganman. Mana shu yoqqa kichkinagina mayoq quruvdim. Endi uni buzib taylab katta mayoq qurishni xohladim. O'shaning uchun ham endi mayoqni katta qilib mana shu yoqqa juda katta quraman. Bu video juda ko'p qismga iborat bo'ladi. 3 ta qism, 4 ta qismli bo'ladi. Men ham chunki mana kattaroq bo'lib, bittada qurib bo'lmaydi. O'shaning uchun ham endi qurishni boshlasak bo'ladi. Mana kreativga o'tib olganman. Mana Frankiyman man. Ana shunaqa o'zi olmos blokdan qiluvdim buni. Bu safar nezrit blokdan katta qilib quraman. O'shaning uchun ham endi yaxshilab qarab boringlar. Блядь, yo'qolibdir. O'lib ket, o'lib ket. Jonga ham tegding. Ana shu payt yomon ham jonga tegadi. Shunday jonga tegadi. Ana shular qo'ylar. Yo'q payti yo'qoladi. Ke degan payt kelmaydi. Yomon iflos qo'ydi. Ha mayli deb qo'ydik. Endi katta qilib quramiz-da. Izmirudliydi. Juda qiyin bo'ladi lekin. Ha mayli boshladik. Qani ketdi, ketdi, ketdi. Tezroq, tezroq. Zerikdim, zerikdim. Va! Endi asta kirib blok traviyni olmasam yetmay qolyapti. O'shaning uchun ham endi asta-asta olib tezlash, tezlash kerak, tezlash. Men ham chunki charchaymizda. Ko'p nima ham chunki ana shunaqa ko'p, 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 ko'p. Mana shunday, mana shunday, mana shunday ko'p ketaveramiz, ketaveramiz, ketaveramiz. Ay, katta bo'ladi mayoq, o'shaning uchun ham yaxshilab qarab ketinglar. Agar video qotib qolgan joylar bo'lsa, ana shunday aybga buyurmaysizlar, ana shunday qotib баг bo'lib turadi. Bilmayman nima баг bo'ladi. Artefakt ko'rgan bo'lsanglar, artefaktga ham ko'p баг bo'lib, anavi qotib qochishlar yuzaga keladi. O'shaning uchun ham menga ham shunaqa, o'shaning uchun ham to'g'ri tushunasizlar obunachilar. Endi asta-asta joy mana o'raymiz deb bu ortiqcha ekan, uzun bo'lib ketdi-yu. E bale. Yomg'ir yog'adimi? Yog'madi, yog'madigan payt yog'adi, yog'digan payt yog'maydi. Shunday iflos o'zi. Qo'ylar ham mana shunday, mana shunday, hammasi shunday bor-ku. Endi ichini to'ldirish kerak bolalar, juda qiyin. Ha, 5 minutga to'ldirib taylayman. Cheatlar ishlatmayman man, men chunki haqqoniy zo'rgina bo'lsin deymanda. Agar ana qilolmasam ikkinchi qismga mayoqni ko'rasizlar maylim. Mayoqni qurganlarimni ko'rasizlar. Keyin uchinchi qismda tugatishimiz mumkin. Obunachilar birga sizlar bilan tugatamiz. Juda qiyin bo'lyapti-da. Qani endi jimgina bo'lib qilamiz. Nima? Samolyot uchyaptimi? Yo'q, блядь. Qani endi bitta tepaga ko'tarilib, anaqa teshik qolib ketdi. Gapirmasdan tura olmayman demayam, chunki qiziqtirib, sizlarni zeriktirib o'tirguncha gapirib turib ketish kerak. Voy bola, o'sha onlar kelyapti, qiynalishlar ketyapti. Endi qarab turinglar, hozir, hozir, hozir. Bunday qilib taylamizda. Ya, блядь, nima xato qilaveraman. To'xtanglar, bu juda kichkina bo'lib qoldi, bilaman. Buni endi juda kichkina bo'lib qoladi, o'shaning uchun ham bu yoqlarini ham to'ldirib chiqish kerak. Endi kichkina bo'lib qoldida, baland, uzunli uzun bo'lib qoladi. Shunday yoqtirmayman shunaqalarni. Men o'zim bitta kompyuterda o'ynaganman. O'sha payti shunday yoqmagan o'ynash. Yoqtirmaychimda. Mana shunaqa Minecraft ochganman-da mana. Ha, dalbayob. Nima xato qildim? Ha, hali qilinmayku bu yog'i. Ana. Qani endi mana shunday, mana shunday, mana shunday, mana shunday. I to'xtaylik, bitta joyga borib kelaylik hali. Uni qo'yaylik. I to'xtanglar, hozirda uni qilmasak. Hozir bitta anavi bitta qurilishni ko'rsatib ketayda, anavi keyin qanday bo'lishini o'ndan baholab ketinglar, ana shunday. Ana shunday davlatimni. Vo, o'ndan baholab ketinglar, juda zo'r bo'lgan. To'g'risini tan olish kerak. Juda zo'r bo'lgan. Shuning uchun ham o'ndan nechidir baholab ketinglar, maylimi? Iltimos, obuna bo'linglar birinchi o'rinda. Sizlarni yaxshi ko'raman, bo'pti. Bo'lmasa qurilishni boshlaymiz. Ana, bag bo'lib qolyapti. Bolalar shunday baglarni sizlar yoqtirasizlarmi, yoqtirmaysizlarmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Обязательно bu videoga obuna va like bosib qo'ysa arziydi. Endi asta qilish kerak. Bag bo'lyapti. Tez qilsanglar buzilib ketadimi? Lekinda shunday noqulay bo'lib qolmagan. Ya'ni qora uy borku, bizning skladda bu qora uy. O'shaning uchun ham mana shu skladni buzamizmi demayman, chunki juda qora bo'lgan payt anavi ko'rinmay qolyapti-da. Nechiydi? Bu ko'rinmay qolyapti-da. Ana shunday mayoq qoraligini bildirib, umuman ko'rsatmay qo'yaptimi? O'shaning uchun ham endi mana bunday qilib, mana shunday qilib turish kerak. Hali balanga ko'taramiz, o'shaning uchun ham juda ko'p mayoq kerak. Kreativga qilyapman. Survivalga qilishga bizning skladga netherite blok yo'q, o'shaning uchun ham netherite blok yo'qligi uchun ham mana shu kreativga o'tib qilmasam bo'lmay ekan deb qiziq bo'lmaydi deyapti. Shuning uchun ham mana bunday qilib chiqaman. Endi asta-asta qilishni boshlaymiz. Mana, mana. Mana, mana, mana. Tezroq bo'l. Zerikdi odam. Qani, qani, bo'l, bo'l, tezroq bo'l, tezroq. Zerikib ketaman, men bilmayman-da. Ana shunday, ana shunday mayoq bo'lyapti. Yaxshilab kuzatib boringlar. Birinchi mana shuni buzishdan boshlayman deyapman. Juddalar xunuk ko'rinyapti. Men ko'zimga umuman ham yoqmayapti. O'shaning uchun ham oddiy sindirmayman. Bomba bilan portlataman. Portlatdim. Qanday portlata olayotganman? Yo, блядь. Netherite portlata olmadimi? Yo, бля. Endi ikkinchi turga o'tamiz. Jallod. Каменный stol qo'yamiz. I. He, o'lding boki sen ham. Suvga olib, jon ketmasin. Onangimga kuyib ketdi. Uylarni kuyib ketyapti. Oho, daryo toshqin suvlar oqar. Endi suv tugar, endi suv tugar. O'zimga xato qildim. O'zimga bunaqa qilib qo'ydim. Muammo, muammo, muammo yoqtirmayman. Mua, mua bo'lib ketdim. Блядь, nima xato qildim? Ha, bo'ldi. Bu yoqyapti endi. Ha, mana adam bitta qo'yibmiz-da. Endi tugar, tugar. Endi tugatib bo'lmaydi. Nimaga, nimaga tugamayapsan? Suv. Xato qilmanman. Ha, bo'ldi mana. Ana shu havza bo'lib qoldi. Endi buni buzolmaykanmiz obunachilar. Voy, бля, nima qilib qo'ydim obunachilar. Bu videoga aniq like bosib qo'yinglar, mayli. Sizlar uchun video olyapman. Shuning uchun. Qani endi mayoqni boshlaymiz. Mayoqni uncha qilolmayapmanmi? U boya xatoyim bilan yomon bo'lib qoldi-da. Boya xato qildim, xato. Qani endi shunday qilib ketaveraylik. Mana shu tarafni qilib bo'laman. Obunachilar, mana shu taraf qilsam bo'ldimi? Qani endi asta-asta bunday qilib mana qilib qo'yamiz. Keyin bo'ldi. Tezroq, tezroq. Tezroq tugatsam dam olaman-da, keyin ertasiga video chiqarishga harakat qilaman bolalar. Qani tezroq. Hazil, bu trayektoriyani qilish uchun kamida juda ko'p vaqt ketadi. O'shaning uchun. O'shaning uchun ham buyog'i to'ldirib chiqaycha. Qani endi to'ldirib chiqamiz. Voy, yomon charchab qoldim. Asta to'ldirib qo'yamanmi? Bolalar, shu 3 qatornikini to'ldira oldim, boshqa to'ldira olmadim. Bolalar, sizlarga kechirim so'rayman. Oxirigacha qilaman degandim, kuchim yetmay qoldi. O'shaning uchun ham sizlardan uzr so'rayman. Mayli, rahmat. Videomni ko'rganlaring uchun ham rahmat. Oxirgi videomgacha ko'rganlaring uchun ham obuna va like bosinglar. Xayr, sizlar bilan Frenki bo'ldi.